Assalomu alaykum. Zahiriddin Muhammad Bobur muxlislari, professor Abdumajid Madrayimov kanaliga xush kelibsiz. Men bugungi suhbat jarayonida bir iqtidorli tadqiqotchi, jurnalist Botir Ali Yo'ldoshev va uni yaqinda chop etilgan Boburi Malikalar nomli monografiyasi deyish mumkin, chunki kitob 208 betdan iborat va kitob oxirida foydalanilgan manba va adabiyotlarni ancha salmoqli ro'yxati berilgan. Unda manbalar, monografiya, darslik va to'plamlar, dissertatsiya va jurnal vaqtli matbuot maqolalari berilgan. Bu yerda manba va adabiyotlar 30 bitta bo'lsa, 5 ta dissertatsiya, yana bitta maqola, 30 bitta 37 ta manba ko'rsatilibdi. Men kitob mazmuni bilan tanishib chiqdi. Bu kitobni yozishda muallif bu ko'rsatilgan adabiyotlardan ko'prog'idan foydalangan. Muallif bilim doirasi keng deb o'ylayman. Bu yerda taqrizchilar Dil Afruz Muhammadiy va filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, dotsent. Keyin Elmira Hazratqulova filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori. Keyin endi bu kitobni boshida annotatsiya bor. Annotatsiyada ulug' vatandoshimiz Zahiriddin Muhammad Bobur 1493-1530 asos solgan buyuk Boburiylar davlati O'rta Osiyo, Afg'oniston, Pokiston, Hindiston va Bangladesh xalqlar tarixida o'chmas iz qoldirgan deyiladi. Timuriylar saltanati kabi buyuk Boburiylar davlatida ham hamisha ayollarga alohida yuksak hurmat va e'tibor qaratilgan ta'kidlangan. Boburi malikalar orasidan yetuk olim, tarixchi, diplomat va shoirlar yetishib chiqqan ta'kidlangan. Ushbu risolada Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim, opasi Xonzoda begim va boshqa Boburiy malikalar haqida qiziqarli ma'lumotlar berilgan. Haqiqatda qiziqarli ma'lumotlar degani to'g'ri, chunki bu yerda shu yirik ayollar ko'rsatmagan. Endi bu kitobga Zukko olima Ziyodaxon Teshaboyeva, Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti dotsenti, filologiya fanlari doktori so'z boshi yozganlar va bu yerda endi Qutlug' Nigor xonim Xonzoda begim nomini eslatdik. Bu yerda jami 11 ta ayol to'g'risida, mana ikkala ayol to'g'risidan keyin Boburning suyukli xotin deyish mumkin, Mohim begim, bu Humoyinni onasi. Keyin Gulbadan begim, Hamida Bonu begim, bu Akbarni onasi. Maryamuz Zamoniy begim, bu Jahongirni onasi. Rajput ayol. Nurjahon begim, Arjuman bonini berdi, Tojmahal begim deb beribdi. Dilras bonu begim, Zebunuso begim, Zinat Mahal begim. Bu yerda hamma nomlari olingan ayollar to'g'risida muallif topganini bayon qilgan, qiziqarli ommabop tilda. Faqat
Bir de nersen aç mümkün. Mene şu Arjuman Bonu'nun kızları ham cüde uz davrede katta obro etiborga ega bo'lgan ayollarida ularning ba'zilari to'g'risida alohida kitoblar ham bor. Endi muallifi mana shu kitobni chop etilgani bilan samimiy tabriklayman. Bu kitob chop etilgani bilan Boburiy malikalar to'g'risidagi tadqiqotlar to'xtab qolmaydi, balki davom ettiriladi. Endi bu kitobni muallifi kim ekan degan savolga Bobur ensiklopediyasini ikkinchi nashrida mana Yo'ldoshev Botir O'rolovich 1966 yili Surxondaryo viloyati Chimildiq qishlog'ida tug'ilgan ekan. Ma'lumoti hindshunos 1991 yili Toshkent davlat universiteti sharqshunoslik fakultetini bitkazgan. 1996 yildan O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Abdurahmon Beruniy nomidagi sharqshunoslik institutini aspiranturasida o'qigan. Boburning Kobul va Hindistondagi faoliyati hamda Boburiylarning moddiy merosini o'rgangan ekan. Uning sa'y-harakati bilan Boburiylar merosi hujjatli filmi suratga olingan. Bobur ensiklopediyasining birinchi nashri mas'ul kotib bo'lgan, ko'plab maqolalar yozgan. Bu yerda muallifi Bobur Pur degan risolasi, Boburiy malikalardan biri Nurjahon Begim degan risolasi, undan tashqari u Hindiston to'g'risida ham Botirali kitob qilgan. Va hozir navbatdagi kitob chop qilinibdi. Biz bu kitob bilan Botiralini tabriklaymiz. Demak, Hindistonda yashab o'tgan Bobur avlodi, ularning ichida atoqli shaxslardan kitobda keltirilgan odamlar to'g'risida qiziqarli va muhim ma'lumotlarni bilib olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar ma'ruza yoqqan bo'lsa, like bosarsizlar. Mana hozir obunachilar ham 475 dan oshib ketdi. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lsanglar, mana shu Alisher Navoiy, Bobur, Amir Temur, Mirzo Ulug'bek, Kamoliddin Behzod, xattotlar, rassomlar to'g'risida ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, mana shulardan xabardor bo'lasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.